Biz sizlarga Mehrigiyo brendi taklif etayotgan Doktor Ali choyini ichish uchun eng asosiy 7 sababni aytib o'tamiz. Bosh miya. Bosh miyani kislorod bilan ta'minlanishini yaxshilaydi. O'pka. Nafas olishni yengillashtiradi, bir me'yorda tozalaydi. Oshqozon. Oshqozon shirasi ishlab chiqarilishini yaxshilab, ovqat hazm bo'lishini yengillashtiradi. Jigar. Jigar faoliyatini me'yorlashtirishga ko'maklashadi, yog' bosishidan asraydi. Yurak. Yurak mushaklarini quvvatli qiladi, yurak faoliyatini tiklashga yordam beradi. Buyraklardan ortiqcha suyuqlik va tuzlarni chiqarib yuborishga yordam beradi. Moddalar. Sustlashgan modda almashinuvi jarayonini tezlashtiradi. Organizmdan zaharli toksinlarni chiqarib yuboradi. Doktor Ali choyi tarkibidagi noyob mahsulotlar inson immunitetini ko'tarib, umumiy tonusni tiklashga yordam beradi. Mehrigiyo 30 yil siz bilan.